Orto lokali düşünaka. Chiroyli Hermes krossovkalarimizdan bor. Ularning rasvetkalari ham, turlari ham ko'pgina va narxlari zo'r chiqazilgan. Razmerlari 36 dan 40 gacha. Hermes somkalarimiz bor. Bilsangiz, Hermes Hermes moslamasi yana ham zo'r turadi. Shu zo'r. Keyin xohlasangiz bunaqa oyoq kiyimlarimiz bor. Bu bilsangiz, komfortni o'rtog'ida, komfort bilan birga bir buni sifat, komfort oyoq kiyimlar bilasizlar, qanaqaligini 200 mingdan 250 mingdan sotiladi. Bu ham xuddi o'shunaqa. Sifat taraflama zo'r bo'lsa zo'rki, kam bo'lsa o'rtog'i. Teglari gelvet, turlari juda ham ko'p bularimizni. Bular korobka, dokumentlari bilan. Qaraylar qanaqa zo'r, lakostelarimiz bor. O'zimda ham bor lakostelar. Piyosh visi bor, shunaqa tillarang.